Samandar Hamroqulovni ijtimoiy tarmoqda urchiyotgan videosi haqida fikrimni bildirmoqchiman. Indamay turolmadim. 100% xato, noto'g'ri fikr bildirdi deyolmayman, chunki 1000% haq edi. Bugun solinayotgan soliqlar munosibmi xonandalarga, yo'qmi degan savolga agar sizlar ishonmasanglar, agar sizlar ko'rmagan bo'lsanglar, kelinglar, man sizlarga bir necha manzilni, bir necha familiyalarni beraman. Qishda shapka, yozda kepka kiyib, mototsiklchilarni ochkisini taqib olib, Yandexga chiqib, shtrafga tushib, shtrafini to'lamayotgan, gaziga, svetiga, suviga pul to'lamayotgan xonandalar qancha, nomi chiqib qolgan, uyaladi, majbur Yandeks qilib yurganlari bor. Qolaversa, sentyabrdan kuchga kiradi debsizlar, ular sentyabrni kutib, birovlardan qarzlab qo'yishgan, kreditlab qo'yishgan. Ozgina bo'lsa ham shuni o'ylash kerak manimcha degan fikrdaman. Ha, to'g'ri, ular kostin, galstuklarda katta katta davralarga, nomdor nomdor to'yxonalarga borib qolishi mumkin, qaysidir tanishini taklifiga muvofiq, qaysidir nima deydi, qarindoshini iltimosiga muvofiq borib qolishi mumkin. U kasb eramizdan avval olgan ko'ynak galstukda borgan degani puli ko'p degani emas, yoki bo'lmasam u o'sha kasbi nuqtai nazaridan shunaqa chiroyli kiyib yurib boradi o'sha xizmatlarga. Biron bir operatsiya qilayotgan doktorni ko'rdinglarmi Olimpikada operatsiya qilayotganini? Yoki bir shalvarda yurgan boshqa soha vakilini ko'rding? Har bitta odam o'zini sohasidan kelib turib kiyinadi. To'rtta, beshta sanoqli 1000 dollardan 5000 dollargacha yuradigan san'atkorlardan andaza olib, hamma shunaqa degan fikrga kelmanglar. Qanchalik qiynalayotganlar borligini va sizlarni nazdinglardagi qaysidir qimmat san'atkorlar, uch to'rtta organizator o'rtaga tushib olib, ularni narxini oshirib qo'yib, qaysidir qarindoshlarga yoki qaysidir tadbirlarga taklif qilganlar deb falon pul deganini eshitib, u san'atkor quturib ketdi deb o'ylamanglar. Ancha qiyin, ancha sizlar o'ylaganinglardan ko'ra pastroqdagi darajada yurgan nomdor nomdor san'atkorlar bor. Buni isboti mana bugun biz hozir mana shu yozayotgan videomni mart oyini yakunida yozyapmiz. Bir 3 oy 4 oy o'tgan bo'lsa yangi yildan keyin, hali yangi yildan keyin bir dona xizmatga chiqmagan san'atkorlar ham bor. Man iltimos qilgan bo'lardim, bir shu qonun chiqarmoqchi bo'lganlarni yoki soliq solmoqchi bo'lganlarni ozgina boshqatdan ko'rib chiqsanglar shu masalani, chunki man bilaman, shunaqa mahalliy xonandalar bor, hofizlar bor, o'sha oyda, yilda ikki marta to'yga chiqadimi, yo'qmi, lekin moliyaviy imkoniyati sizlar qo'ymoqchi bo'lgan soliqqa to'lolmaydigan san'atkorlar bor. Yarim marta aytaman, shunaqa san'atkorlar yo'q desanglar, ishonmasanglar, kelinglar, man sizlarga familiyalar ro'yxatini, manzillar ro'yxatini beraman. Shunaqa hammamiz sevib qo'shiqlarini eshitgan san'atkorlarimiz bugun ancha og'ir ahvolda. To'g'ri, ular sahnada turganda chiroyli turishi mumkin, ular sahnada turganda chiroyli qo'shiq aytishi mumkin, lekin ming afsus, hali u darajada emas. Shuni hisobga olib qo'yinglar. Xayr, salomat bo'linglar. Man hech narsaga qarshi emasman, hech narsani qoralamoqchi emasman, lekin achchiq haqiqat: Samandar Hamroqulov 1000% haq.